بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بگنگی بزن مراجعتمز رسیگه قرلشته اشلگانه کتواتگان یاشلگه بولده سزگه اگر بز بگنگی کنده اوزبکستانده قرلشده مین دولار پول اشلسه بولده دسیگ بارست موشه رسیگه البته بارمیست Hozir hamma toshkentliklar, hamma oblastdagilar voy buni nima deyapti o'zi? Toshkentda 1000 dollar oylik yo'ku, qanaqa bu 1000 dollar va'da qilyapti degan savol tug'iladi, to'g'rimi? Buning imkoniyati bor. Bugungi kunda O'zbekistonning tarixida bo'lmagan investitsiyalar kirib keldi va O'zbekistonning tarixida bo'lmagan qurilishlar bo'lib ketdi. Nima ko'p? Qatki qo'lingni ko'rsatmasang, hamma joy qurilish bo'yotibdi. Chasin sektor davlat quryapti. Chasin sektor davlat qurilish bo'yib ketdi. Endi hozir siz aytishingiz mumkin, u yerda arzimagan pul to'laydi deb, to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Biz qora ishchilar to'g'risida gapirayotganimiz yo'q. Biz o'zini ishini professionallar to'g'risida gapiryapmiz. Kimlar ular? Professional kafilchiklar, burushchatkachilar, tunikachilar, fasadchilar, granitchilar, santexniklar va hokazo. Nimaga biz buni aytyapmiz? Chunki biz ham oxirgi 4 yil, 5 yil O'zbekistonda ko'p qurilishlar qilyapmiz. Har bitta qurilishimiz bizaniki xususiy bo'lgani uchun biz sifatli ustalarni ishlatamiz. Sifatli ustalarga kerak bo'lsa bir oylab o'chiritni kutyapmiz. Kutyapmiz. Chunki nima yo'q, sifatli ustalar kam. Oddiy suvchilami, oddiy g'ishchimi, hammasini sifatlisi band. Oka kutib turasiz bir oy deydi. Nimaga? Chunki tanqis bo'lib qoldi. Biz yana bir narsa aytyapmiz, qora ishchilar aytayotganimiz yo'q. O'sha insonlar bugungi kunda yaxshi imkoniyatlarga ega. O'sha yo'nalishda agar biz hozir yana 100 mingta kadr qo'shadigan bo'lsak, baribir O'zbekiston uchun 35 million aholi uchun bunaqa respublika uchun bu bari kam bo'ladi spetsialistlar. Bari yana kerak bo'ladi. Endi u oldin 90-chi yillarda bizani yoshligimizda har bitta usta hamma narsaga usta bo'lishi kerak edi. Ozgina kafilni bilish kerak edi, ozgina gips kartonni bilish kerak edi, malyarka, hamma narsani bilish kerak edi. Ana o'sha ustalar odam talab edi. Hamma talab qilardi shunaqa ustalarni. Hozirgi paytda uska napravleniya, tor yo'nalishdagi ustalar vastrebni bo'lib qoldi. Professionallar vastrebni bo'lib qoldi. Nimaga? Chunki rivojlanayotgan davlatlarning hammasida tor yo'nalishli ishchilar doim talab bo'ladi. Amerika, Yevropa, Dubay, hamma joyga qatga qaramasangiz, tor yo'nalishdagi spetsialistlar hamma joyda. Bizani Soyuz davrimizda ham, agar Soyuzda yashaganlar juda ham ko'p bo'lsa, yo'rolamiz Soyuz davrida ham hamma o'zini tor yo'nalishi bo'yicha usta bo'lgan, spetsialist bo'lgan, to'g'rimi? Hech kim bunaqa 8 ta narsani, 10 ta narsani biladigan bo'lmagan. Ana o'shalar o'zini yo'nalishi bo'yicha rivojlanib borgan. Rivojlanayotgan davlatlarning hammasi shunaqa. Hozirgi kunda O'zbekiston nima bo'lyapti? O'zbekiston rivojlanyapti. Biz nima qilyapmiz? E'tibor bergan bo'lsangiz, bizlarni qurishlarga nimaga turklarni taklif qilyapmiz, nimaga karasani taklif, ko'p chet elni taklif qilyapmiz. Chunki o'zimizda spetsialistlar yetishmayapti. Shuning uchun buni talabi kuchaysa kuchayadi, kamaymaydi. Nima qilyapti? Bular xohlagan narxini aytyapti. Xohlagan narxni aytadi, biz majburmiz, to'laymiz. Chunki bizga sifat kerak, chunki biz yaxshi narsa xohlayapmiz. Biz odamlar tushunib qoldi, odamlar tushunib qoldi. Misol uchun kafilni 10 dollardan olyaptimi, seriyosini, suxoy smeslarni hammasini o'sha narxda oladi-da, arzimagan usta narxida 1 dollar, 2 dollardan qochyapti-da, dishov bo'lmag'ur narsa sifatsiz kafilni sanuzel qabul qilyapti. O'shaning uchun odamlar tushunib qoldi. Odamlar qimmatroq, sifatliroq ustiga qildirib, sifatli narsa xohlaydigan bo'lib qoldi. Shuning uchun bizni sizlarga taklifimiz, yo'qating hamma narsani, esdan chiqaring. Moskva, Rossiya, Qozog'iston, hamma narsani esdan chiqaring. Biletga pulingiz bormi? 600 dollar bo'ldi. Chizgi chizgi qo'yib, Toshkentga keling. Toshkent nima? 400 km, 800 km sizdan. Bitta mashinada borasiz, O'zbekiston, o'zingizni xohlagan yurtingiz, o'zingizni shahringiz, hozir hech narsa kerak emas, propiska hech narsa kerak emas. Kelasiz. Bitta joydan uy olasiz. Chetroqdan uy olasiz. Kvartirami, bir xona uymi, oshna oyin bilan yashaysizmi, xullas 50 dollar bir narsa olasiz. Tanishingiz yo'q, hech kim bilmaysiz. Sentrga keling.
uchastkalar zo'r doadani doada uchastkalar qurilgan joylar o'sha yerga boring. Boring, odamlar odam gaplashadi. Kiring o'sha uchastkalarga, qurilayotgan uchastkalarga. Prorabini toping. Siz topishdan oldin yo'nalish bilib olishingiz kerak. Kim bo'lmoqchisiz? Tunukachimi, kafilchimi? Kiring, so'ring. Okay, kafilchi ko'tdami? Ha, shu yerda. Boring oldiga. Ko'ring, sifatli terayotgan bo'lsa, okay, men sizga meni oling o'zingizga shogird qilib. Ey, menga shogird kerak emas, men nima qilaman? Okay, meni oling, men pikingga ishlayman. Itganingizni qilaman. Hech narsa kerak emas. Abet ham kerak emas, hech narsa kerak. Faqat yordamchingiz bo'laman. Uyim ham bor, hech qanaqa xarajatingiz ham bo'lmaydi. Men yordamchi bor. Hozir nima kerak ustaligi? Tekin yordamchi kerak. Kim tekin yordamchiga yo'q deydi. Shu yerda bitta narsa, bitta voqea esimga tushib ketadi-da. Mana shu Amerika kelganimizda ham biz qora ishchi bo'lib ishlaganmiz-da. O'sha qora ishchi bo'lib ishlaganimizda biz allalib ko'rib qanaqa qora ishchi bo'lib qolganmiz. Hozir kalta qilib aytib beraman. Biz yo'nalish topganmiz. Biz shu yo'nalishda ertaga 1 yil 2 yilda shu ishni o'rganib, shu biznesni ochishimizga ko'zimiz yetgan, chunki u handmade bo'lgan, ya'ni qo'lda qilinadigan, hani eksklyuziv narsalar bo'lgani uchun, qimmat narsalar bo'lgani uchun biz shu yo'nalishda ishga kirmoqchi bo'lganmiz. Chunki biz bilganmiz, Amerikada mana shu yo'nalishni sotsam, raqobat kam bo'ladi, yaxshi pul topaman deb bilganmiz. Shu yo'nalishga kompaniya topib ishga kirishga harakat qilyapmiz. Bizani olishmagan. Biz perevodchik bilan, tarjimonchi bilan kechqurun o'sha kompaniyani egasini uyiga borib, eshigini taqillatib ishga olganmiz. Tekinga meni ishga olgan deganmizda. U hayron. U perevodchik orqali so'rayapti. Oilang bormi? Oilang bor. 3 ta farzanding bor. Mashinang ham bor, kvartirang ham bor. Sen qanaqa tekinga ishlaysan deyapti-da. Hayron. Biz aytganmiz, sani boshing og'rimasa, men tekinga ishlayman bo'ldi. Yoqmasa hayda borasan deganmizda. 2 oy tekinga ishlaganmiz. 2 oy tekinga ishlaganimizdan keyin 2 oy ichida biz shu yo'nalish bo'yicha o'qish topganmiz. O'sha o'qishga Nyu-Yorkka borib kelganmiz. 2 kunlik o'qishga qaytib kelganimizdan keyin bizga pul to'lashni boshlagan $9. Borib $9 to'lavotdimi? Biz ish o'rganyapmizmi? Biz tilam o'rganganmiz o'sha asosida. Tilam o'rganyapmiz, ish ham o'rganyapmiz. Uni orasida biz yana o'qishga borib kelganmiz. Nyu-Yorkka. Undan keyin xullas bizga boshqa oylik to'lashgan, xullas kaltasini qaydadigan bo'lsak 6 oyda biz kompaniyani yuragiganlarganmiz. 1 yilda bizdan zo'rroq kadr bo'lmagan u kompaniyada. Keyin biz o'zimiz shunaqa kompaniya ochganmiz, albatta hammaning roziligi bilan. Endi nima demoqchimiz biz? Xuddi shu yo'lni siz ham tutishingiz kerak. Siz borasiz, siz ishni o'rganishni boshlaysiz, undan siz tekinga ishlaysiz, 1 oy ishlaysiz, 2 oy ishlaysiz, u ham odamku, bu narsani ko'radi, sizni rivojlanayotganingiz, sizni ilhomingiz, sizni harakatingiz albatta sizga pul to'lashni boshlaydi. Faqat siz to'xtab qolishingiz kerak emas. Siz albatta pulni o'qishlikka bora olmasligingiz mumkin, chunki siz oddiy odamsiz, sizni pulingiz yo'q. Lekin YouTube degan narsa bor. Ko'ring YouTube'ni. Internetda informatsiya bor. Agar siz kafilchi bo'layotgan bo'lsangiz, qanaqa kafillar bor, qanaqa rasvorlar bor, qanaqa ukladka qilishadi, qanaqa yangi instrumentlar bor, hammasini o'rganib borishingiz kerak. Hammasini bilim o'rganib bor, rivojlanib borishingiz kerak. Agar siz o'zingizdan ustingizdan zo'rroq usta topadigan bo'lsangiz, siz bu ustadan roziligini olib, u ustaga o'tishingiz kerak. Shunaqa faqatgina yo'l shunaqa, siz 1 yilda spetsialistga aylaning. Siz faqatgina u ishlayotganda hayron bo'lib qolasiz. O'sha ustalarni aniq javob bilan aytaman, siz ko'zingiz ochilishi boshlaydi. Siz ko'rasiz u odamga qanaqa talabligini, u odamni oylab kuchayotganini, qancha pul topayotganini, hammasini ko'rasiz. Hammasini ko'rasiz. 1 kvadratiga misol uchun $15 pul to'layotganini ko'rasiz. 1 kuniga misol uchun 30-40 kvadrat qilib qo'yganini ko'rasiz. Kerak bo'lsa deb. Nomasaniz bir kunda $600 ishlab qo'ydi deysiz. Hayron bo'lib qolasiz. Lekin bu hammasi bu bir kunda ishlamadi bu $600. Bu o'zini 20 yillik tajribasida ishlayapti $600 bir kunda. Siz buni esdan chiqarmang. Lekin siz ham bu narsaga 20 yilda kelgan bo'lsa, siz 2 yilda bu narsaga kelishingiz mumkin. Biz buni sekin-sekin sizga tushuntirib beramiz. Lekin sizni hozir qiladigan ishingiz, siz borasiz, 1 yil chizi-chizi qo'yib ishni o'rganishingiz kerak. Faqat to'xtash kerak emas. Ishni o'rganyapman bo'ldi emas. Shu aytganimda YouTube o'rganish kerak, rivojlanish kerak, o'zingiz ustidan ishlashingiz kerak. Anavi hammani aytadi-yu, sement ketsa, zavod ketsa, man deydi. Anaqaga ketsa, man deydi. Konsern zavod ketsa, man. Mana shunaqa bo'lib ishni o'rganishingiz kerak. Boshqa iloji yo'q. Ana o'shanda siz 1 yilda kamida $1000lik
ishchiga allalasiz, u yog'ini keyin chekin tushuntirib beramiz. Chunki bu yo'nalishda 5 ming, 10 ming dollar pul topayotganlar ham bor. Siz hozir bizga ishonmasligingiz mumkin. Nima deyapti bu deb. Kimga hozir kimlardir maslahatlasangiz, qo'y bunaqa qilmagin deyish mumkin. Nimaga? Chunki bizani oramizdagi 80% inson zona komfortdan chiqqisi kelmaydi. Hammasi qo'y, mana shu yerda tura qoling, lekin xarajat qilmang. Men bormay, tinch bo'ling. Xuddi shunaqa narsa. Bizani komunitada ham misol uchun unaqa odamlar uchraydi. Sizni orangizda ham unaqa odamlar. Bu normalniy holat. Bunga normal e'tibor berishsiz. Siz xohlamoqchimisiz, maqsad qo'ydingizmi? Siz albatta mana shu narsaga qarab yo'nalishingiz kerak, harakat qilishingiz kerak. Endi sizga isbot uchun biz biznes klassli qilganimizda Toshkentda biz ham Toshkentga boramiz. Bizning ham biznesimiz Toshkentda. Biz Toshkentda biznes treninglar qilganimizda xolis niyatda ana o'sha yerga xudo xolisa kamida bir 50 ta bo'lsanglar, kamida bir 50 ta galochkalar qo'yib qo'ysanglar, menga lichkamga yozsanglar ham bo'ladi. Biz sizlar uchun o'zingizlarni yurtdoshlaringizni chaqiramiz. Yurtdoshingizlarni chaqiramiz. Kim Qashqadaryodan, Samarqanddan, bizda ko'pda unaqa insonlar, misol uchun xolis insonlar, o'sha bizani anaqamizda ishlagan, bizani qurilishda ishlagan, o'zini ustalari ko'rasiz, hayron qolasiz. Shu insonlar o'zingizni tanish bilishingiz bo'lib chiqishi mumkin. O'sha insonlar bo'ladi-da, yaxshi darajaga erishgan, oddiy ustalar. Sizga o'xshab oldin ular ham hech narsani bilmagan bir eng pastda anu oddiy 200 dollarga ishlamoqchi bo'lgan qora, anu oddiy qurilishda qora ishchi bo'lgan, lekin o'rganib, hozirgi kunda ular o'zini ishini ustasiga aylandi. Endi buni Alisher Avazov o'zi gapirishga nima sani nima haqqing bor? Qattan bilasan, sen o'zi deyishga haqqinglar bor-da. Kalta qilib etib ketamiz. Biz Moskvada 3 yildan ko'proq yashagan insonmiz. Biz sizga o'xshagan insonlarni gazel-gazel kutib olib, qurilishga olib borib joylashtirganmiz. Biz sizlarni Moskvada, Rossiyada, Qozog'istonda qanaqa qiyinchilikda yashashinglarni, qanaqa chishma tushib qo'yishlaringlarni hammasini o'zimizni ko'zimiz bilan ko'rib, chunki biz sizlarni ishga joylashtirganmiz. Biz sizlar uchun o'ta kapil bo'lganmiz. Biz sizlar uchun urushganmiz kerak bo'lsa. Xullas, sizlarni hayotinglarni o'tdigini o'zim ko'zim bilan ko'rgan insonman, o'zim Moskvada yashaganman. Undan tashqari biz ham oddiy Moskvada pastidan tepasigacha ko'rganmiz. Biz oddiy taksist ham bo'lganmiz. Jigulida o'tdi. Eski 07 da Jigulida anu tsipleniya unaqa hozirgi mana o'zbeklar bor avtomat korobkada emas. Biz tsipleniyada o'sha probkalar bo'lgan o'sha paytda. 2000-yillarda. O'sha mexanikada taksi kiraqib Jigulining ichida uxlab uysiz qolib ketgan insonmiz. Biz uysiz qolib ketib Moskvada Kazanskiy vokzali hamma biladi. Bizlar 5-6 poyezd keladigan joyga o'sha yerda uysiz qolib ketgan insonmiz. Biz hamma xonasini ko'rganmiz. Biz o'tdi Rossiyada, Moskvada o'zimizni do'konlar ochishga erishgan insonmiz. Biz o'zimizni biznesimiz ochishga erishgan insonmiz o'tdi. Biz xullas pastidan tepasigacha ko'rgan insonmiz, hamma qiyinchiliklarni. 3 yildan taxminan bir 3 yildan 4 yilgacha yashagan insonmiz. O'shaning uchun biz hamma qiyinchilikdan o'tganini bilamiz. O'shaning uchun bizani haqqimiz bor deyapmiz azizlarim, sizlarga shu narsani maslahat bergani. Chunki o'tdagi og'ir hayotni juda ham yaxshi bilamiz. Endi Rossiyada ishlayotgan o'zimizni o'zbek qora ko'zlarga xudo xolasa ularga ham chiroyli maslahatlar keyingi videolarimizda berib borishga harakat qilamiz. O'shaning uchun foydalanib qo'yinglar. Tashlanglar, boringlar. Bosinglar, bismilloh deb boshlanglar. Biz aytgan narsani bizda bo'lsa, xudo xolasa aytganimizdek sizlarni qo'llab-quvvatlab, maslahatlar berib, chunki biz nima qilib bera olamiz? Biz yaxshi maslahat bera olamiz, qo'llab-quvvatlab sizlarni xudo xolasa baland darajaga olib chiqishga sababchi bo'lib qolsa, xursand bo'lib qolamiz. Faqatgina qo'l ochib duo qilib qo'yinglar, inshaalloh bizga duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Shuni o'zi bizga katta yutuq bo'ladi. O'shaning uchun assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.